Assalomu alaykum Musafta qadrli obunachilar. Inshaalloh 21 dekabr yakshanba kuni avtomobil bozorga chiqqanmiz. Sizlar bilan bugungi narx-navo haqida batafsil bilib boramiz. Bugungi обзор imizda birinchi. Assalomu alaykum. Keling, aka. Okajon, Assalomu alaykum, aka. O'sha sizdan ekanmi, aka? Ha, bizdan ko'ringlar. Mana shu ma'lumotlarni aytib bering, aka. Краска si tayyor, краска si toza, 36 ming yurgan. O'zini halol пробег i nomimizda, любой документ bo'laveradi. Bitta yumshoq baloni bor, propan gazi bor. Чехол полик, hamma yoq tayyor. Puli 12,5 ming, barakasiga o'tib beramiz. 12 mingga o'tib berasiz. Telefon nomeringiz, aka? 94lik 176 76 90. 76 90. Xudo xohlasa, obunachilarimiz telefon qilsa, bundan ham xayrin qilib berasiz narxida. Xudo xohlasa, ha, gap. Aka, Alloh bozoringizni bersin. Xudo xohlasa, Salomat bo'ling. Xo'p, bo'pti, aka. o'tadigan joyimiz bor. Xo'p, rahmat, salomat bo'ling. Yana mashinangiz bormi? Bor. Qaysi mashina bu? Yo'q, endi kelyapti. Endi kelyapti. Bo'ldi, aka, xudo xohlasa ko'rishamiz, aka. Xo'p. Assalomu alaykum, okasimisiz? Assalomu alaykum. Ming bor uzr, aka. Issiqda sovuqqa chiqazdim. Sizdan ekanmi, aka? Bir ma'lumotlarni aytib bering, aka. Aka, 2023 yil, 60 ming пробег da, propani bor, to'rtta yumshoq baloni bor, tayyor holatda. Narxi 16 700 dollar, o'tib beramiz. 16 700 Ha, o'tmay joyi bor. O'tib beramiz. Краска si toza. Toza. Xudo xohlasa. Trekkerning qaysinisi bu? Premier, aka. Premier, ha? Ha. Ha. Premier 2023. Telefon nomeringiz necha, aka? 50 701 72 12. 50 701 72 12. Yana mashinangiz bormi? Ular uyda. Uyda. Bizning Xudo xohlasa. Instagramda bor, Avtosang deb yozsa. Avtosang. Bo'ldi. Musa avtoga ham obuna bo'lib qo'ying, akam. Alloh salomat qilsin. Bozoringizni bersin. Rahmat. Xo'p. Keyingisi. Instagramdan, YouTube'da ham bor, aka. Nima, aka? Musa Avto. Musa Av. Qiling. Avto. Ana shu. Yozish kerak. Bor. Aka, kuzatishda davom eting, yaxshilik ko'rishaylik. Xo'p. Xo'p. Sizdan ekanmi, aka? Assalomu alaykum, akajon. Yaxshimisiz? Xudoga rahmat. Buni ma'lumotlar qanaqa aka? Ma'lumoti 23 yil, 40 ming yurgan, toza. 40 ming yurgan, toza. Eng full idan. Cherry nimasi bu? 7 Pro eng full i. Ha. 21 ming dollar deb turibmiz. 21 ming. O'tib bilan joyi bor, ha? 19 200 ga bermadik bugun. 19 200 ga qo'shib berishsa berasiz. Beramiz, ha. Telefon nomeringiz necha, aka? Telefon 90chilik 672 12 12. Isiydi, isiydi. Orqasi derazacha qiziydi. Bo'ldi, aka, xudo xohlasa obunachi telefon qilishadi, aka. Bo'ldi. Salomat bo'ling, Oldi, xo'p. hammasi qiziydi. Aka, sizdan ekanmi? Yaxshimi, akajon, tinchmisiz? Yaxshi, rahmat. Ma'lumotlar qanaqa aka, akam, Cobalt? 2019 yil. Hop. Пробег i 90 ming kilometr yurgan. Nimalar qo'yib qo'yilgan? Mexanika. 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 Hop. Defektorlar qo'yib qo'yilgan, monitori bor. Gaz, benzin yuradi. Bitta крыло краска si bor. Narxini necha pul qilib berasiz? Narxi Qo'lga tegadiganini aytib bering. 9300 ga berib yuboramiz. 9300 ga berib yuborasizlar. Berib Telefon yuboramiz. nomerini necha, aka? 95lik 061 50 50. 061 50 50. 50. Xudo xohlasa aloqa chiqishadi, aka. Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling, aka. Ma'lumotlar qanaqa ekan, aka? 21 ga 22, toza. 54 ming yurgan. 10,5 ming bo'lsa beramiz. 10 500. Hamma narsasi bor. Gazi ham bor, ha? Gazi bor. Pulti bor. Musa Avto. Pulti bor. Видеорегистратор bor, чехол полик i bor. Ha. Moyini kechagina almashtirib qo'yganmiz. Moyni almashtirishmaydi. Moyini ham almashtirmaydi, alishtirishmaydi. Tayyor, qisqasi, olishadi, minishadi. Narxini necha pul deysiz, aka? 10 500 bo'lsa beramiz. O'tib bilan joyi bormi? Aloqa chiqishsa. Aloqa chiqsa, ozmas, ko'p emas, ozmas o'tib beramiz. Telefon nomeri necha, aka? 97lik 373 93 90. 97lik 373 93 90. 93 90. Bu ham sizdanmi? Bu ham bizdan. Bir ma'lumot qanaqa O'zimning ekan? nomimda. 23 ga 24, 32 ming yurgan, toza. O'zimning nomimda. Hamma dokumenti bo'ladi. Bu nechinchisi? Bu 4-pozitsiya, 13 300. Uni ham ozgina kelishtirib beramiz. 13 300. Telefon qilsa kelishamiz. Yana qaysi mashina bor? Yo'q, Tracker emas. siznikimi? Yo'q, bizdan emas. Bo'ldi, aka. O'sha nomerga telefon qilsa, nega bor? O'tadi. Aka, Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling. Xo'p, bo'pti. Xo'p. 48 ming yurgan, 2020 ga 21. Краска si toza, toza bo'rka. Bu narsasi Tracker Tracker 2. 2, ha. Premierda. Narxi necha pul deysiz, aka? 15,5 ming deyapman. 15 500. O'tib bergan joyi bor. Ha, ozmas. Telefon nomeri necha, aka? 93lik 775 05 00. 05 00. Aka, xudo xohlasa telefon qilishadi. Alloh salomat qilsin. Xo'p, rahmat aka. Mana aloqa chiqsani. Qora emas rangi. Ko'k aralash. Endi o'rganamiz bunaqa rangi, bunaqa rangi. Issiqda sovuqqa chiqazib aka deymiz. Yaxshimi, tinchmi? Sizdan ekanmi aka? Buni ma'lumotlar qanaqa ekan aka? 2020, краска si toza, uni endi kichkina пятно si bor. Propan gazlari bor, to'rtta eshigi, orqasi шумка bo'lgan. Шумка bo'lgan. 119 ming. 119 ming yurgan. Narxi necha bo'ldi aka? 20 500. 20 500. O'tib bergan joyi bormi? Ozgina. Telefon nomerlaringiz aka? 94 905 45 05. 905 45 05. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Bundan ham xayrni qilib berasiz. Salomat bo'ling. Rahmat aka. Xo'p. Uyidan ham olib ketadi odam. O'zidan ekanda. Bir ma'lumotlarni aytib bering aka. 2019-yil. Xo'p. Краска si toza. 157 ming yurgan, halol yurgan. Benzin, gaz, путь lari bor, evakor коврик lari bor. Yumshoq baloni bor. Shu motori ochilmagan, zo'r. Narxi necha bo'ladi siz? Naqdga 7600 ga beraman. O'tib bergan joyi bormi 7600 dan? 100 so'm o'tib beraman. 7,5. Undan kelasiz. 7,5 qilib berasiz. 7,5. Telefon nomeri necha aka? 94 170 40 77. 40 77 170 40 77 aka. Alloh bozoringizni bersin. Rahmat. Yaxshilik ko'rishaylik. Salomat bo'ling aka. Ha. Assalomu alaykum. Sizlardan ekanmi aka? Assalomu alaykum. Akasiz? Qanday yaxshi? Zo'msiz charchaman. Ma'lumotlarni aytib olasizmi aka? Mana aytamiz. Xo'p, 2015 yurgan 194 ming yurgan. Bitta крыло da 102, orqa eshigida 102 краска si bor. To'rtta yangi balon, 1000 kilometr ham yurmadi. Шумка lar bo'lgan, Malibu bar, Malibu rul, Tesla monitor. Navorot hammasi qilingan ekan. Oldi orqa faralari bor. Bu dokument bo'ladi. Gen ham bo'ladi, оформление ham bo'ladi, muammo. Dokument ham muammosi yo'q. Yo'q. Narxini necha pul qilib berasiz aka? Bu 8300 tuman kelishtirib beraman. 8300 ga o'tib beradigan joyi bor. Bor. Paketlari propan. Paketlari propani ham bor. Xudo xohlasa muammo yo'q. Telefon nomeringiz necha aka? 94 233 30 50. 30 50. Yana qaysi mashina bor? Mashinamiz ko'p. Ko'raylik hozir. Съёмка qilib ham tugatolmaysizlar. Mayli aka, vaqti yaxshi. Qaysi bor? Trekerimiz bor. Oqmi? 2020 Premier Xitoy сборка, oq. Hop. Bu 115 ming yurgan, краска top toza. Тонировка ruxsati bor yozgacha. Uni 15,5 mingdan o'tib beramiz. 15,5 o'tib berasiz. 15,5 mingdan o'tib beramiz uni. Holat yangi ekan, yaxshi. Holati zo'r, motor, ходовой lar zo'r. 4.8 yeydi, 4.9, 4.8 yeydi benzin. Shahar ichiga 6 litr benzin ichadi. Rasxod kamligi bor, 24, 25 ming yurgan toza. Uni 14 800 dan tushib beramiz. 14 800. Necha Onix? 24, 25 ming yurgan. Nechinchi pozitsiyasi? 6+. 6+. Oltin o'zi u. Necha puldan tushib beramiz dedingiz? 14 800 dan tushib beramiz. 14 800 dan tushib beramiz. O'tib joyi bor. Mana Nexia ham Ravon sizdan? Ha, Ravon bizdan. Nexia qanaqa ekan ma'lumot aka? Nexia 3 Ravon, 3 avtomat, 19, чисто Ravon. Gazlari bor, 4 yumshoq balon bor, краска toza. O'sha tayyor. Minishga tayyor, rasxod qilinmas ekanda. 8700 dan tushib beramiz buni. 8700 ga o'tib beriladi. O'tib beraman. Mana Nexia 3 manisi. 20. Avtomat. To'rtta yangi balon, поколение gaz, propan tabletka, краска top toza. Uni 9700 dan tushib beraman. Buni 9700 dan. Yurgani 66 ming yurgan. 66 ming yurgan. Ko'ravering aka. Aka 9700 dan tushib beraman. Qancha yurdi bu? 66 ming yurgan, toza. 24 aka. Tonirovka ruxsatlari bor. 9 oy, 10 oy bor. Mo'minlari bilan chiqaveradi generalniga. O'zimiz nomimizda. Puli necha pul? 14 800 deyapmiz. 14 800. Tushib beramiz. O'tib berasizlar. O'tib beramiz, yo'lda beramiz aka. Chiroyli qarab ko'rgan ekan. Keraklicha, ha, hamma joy tayyor aka, gazlari bor. 12 nechinchi pozitsiyasi bu? Oxirgisida. 6 polisi. Dedilar. Telefon nomeri necha aka? Telefon nomermi hozir beraman. Telefon nomeri 50 aka. 753 20 00. 50 753 20 00. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozorga bersin, salomat bo'ling, yaxshilik ko'rishadi. Havo aka. Oho. Moshina. Assalomu alaykum. Sizlardan ekanmi aka? Assalomu alaykum. Mazangiz yaxshimi aka? Assalomu alaykum. Mazan yaxshimi aka? Tushunmisizlar? Janjalsan, charchaman. Xudoga shukr, rahmat aka. Sizlardan ekanmi aka? Qayerdan boshlanadi? Boshlanadi. Aniq 12dan? Aha, 2024. Aha. Yurgan kilometr 43 ming. Propan gazi bor, tonirovka ruxsati bor, yumshoq baloni bor. Dokument qanaqa bo'ladi? Ha, buni dokumenti оформлено. Оформлено bo'ladi. Ha. Narxi necha pul deysiz? Narxini 13800. 13800. Yana qaysi biri bor? Buni 2019 172 ming yurgan. Ha, kraskalar toza, tonirovka ruxsati bor. Malibu ruli bor. Hop, buni pulini 8300 ga beramiz. 8300 ga. Kraskasi toza, Nexia. Malibu kimdan aka? Buni telefon nomeringizni aytib bering aka. 91lik. 360 27 22. 27 22. Aha. Qaysi jentran? Anim? Bo'ldi. Ma'lumot aytib berasiz. Assalomu alaykum. Okazim, yaxshimisiz? Rahmat. Asha jentran ma'lumot ayting. 2017 90 ming yurgan, mokri, kraskasi toza, metan gazi bor. Narxi 9000. Narxi 9000. O't beradigan joyi bor. Dokument qanaqa bo'ladi aka? Dokument bo'ladi. Keyin оформление bo'ladi. Bu dokument bo'ladi. Narxini necha bildingiz? 9000. O'tib berasiz. Ozmoz o'tib beramiz. Telefon nomeri necha? 90lik. 260 05 05. 90lik 260 05 05. Yo'ndak oq jentran ma'lumot qanaqa? 2017 kraskasi bor. Hop, propan gazi bor. Kraskasi qayerda bu? Kraskasi 77 bor. Nega ko'z kraskasi bor ekanda? Yo'q, ishiqroq-chi. Puli ham endi o'shanga yarasha arzonroq, 8,5 ming. 8500. 17. Yurgani qancha? Propanlargacha bor. Yurgani dunyo kezmaganlar? Yo'q, dunyo kezmaganlar. Qarang, yurgani. Bizda tekshirilgan aniq ma'lumotlar bo'ladi. 270 ming. 270 ming. Ha, jicha. Ha. Telefon nomeri o'sha telefon o'taydi-da. Yana qaysi bor aka? 05. Mana shular. Ikkitasi? Ikkitasi. Bo'ldi. Xudo xohlasa aloqa chiqishadi aka. Alloh bozingizni bersin, salomat bo'ling. Xo'p aka. Assalomu alaykum. Nima berasiz? Assalom akamiz. Zo'ntimi? Xudo xohlasa beramiz. Assalomu alaykum. Akamiz yaxshimi, tinchmisiz? Mana sizdan ekanmi aka? Ma'lumotlar qanaqa ekan buni? 2013 ikkinchi pozitsiya mexanika lyukli variantidan. Aha. Xo'p, kraskasi shu porogi bilan arkasida petnosi bor. Aha. Yo'qlos qanaqa edingiz? Propan. Propan. Benzin propan. Narxi necha pul deysiz aka? Qo'lga tegadigan yaqin qilib ayting. Narxini 10200 dan tushib beramiz. 10200 ga o'tib beradigan joyi bor. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Telefon nomeri necha aka? 97lik 216 66 01. 216 66 01. Bo'ldi aka. Xudo xohlasa. Yana qaysi mashina bor? Hozirchalikka shu. Aloqa chiqishadi aka. Alloh bozingizni bersin, salomat bo'ling. Habib aka. Yaxshilik ko'rishadi. Assalomu alaykum. Aka sizlardan ekanmi bu? Ma'lumotni aytib olasizmi? 18-yil 200 men olmayman faqat. Sizmi? Xo'p, ayting. 2018-yil. Xo'p. 273 ming yurgan. Kraskasi? Kraskasi bor, 30%. Kraskasi 30% bor. Qanaqa yoqilg'ida yurgan? Benzin, gaz. Benzin, gaz. Metanda? Metan. Ha. Narxi necha pul siz aka? 8,5 ming kam bor. 8500 o'tib bergan joyi bor. Kraskasi 30% kraskasi bor. Kraskasi bor. Dokument qanaqa bo'ladi? Dokument hammasiga bo'ladi, kelishamiz. Gen оформление bo'laveradi. Ha. Narxi necha pul deysiz? Ana telefon nomeri necha aka? Telefon nomeri 546 95lik. 95lik 546. Hop, 88 95. 88 95. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozingizni bersin, salomat bo'ling aka. Xo'p aka. Yo'q. Tushundim. Qaysi bir? Mana Cobalt mana. Bu 2020-yil. Kraskalar toza, 116 ming yurgan. Metan gazlari bor. Metan gazni ham o'rnatib qo'ydim. Hop, to'rtta yangi baloni bor. Kraskalar toza. Narxi necha pul dedingiz? Ozmoq tushirib beramiz. 10 200 ga o'tib bergan joyi bor. Telefon nomeri necha aka? 97lik. 573 50 50. Mana yonidagi ham sizniki? Ha, buni soka 2012-yilda chiqqan бразильский variant. Бразильский? Ha, пересборка bo'lmaganda bu. Salonga yangi olib kelingandagi kelganda. 133 ming yurgan, hop, 3 ta joyda пятно si bor. Benzinda 133 ming yurgan. Benzinda gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan. Narxi necha pul deysiz buni? Narxini uni 7700 ozmoz kelishdi. 7700. O'tib bergan joyi bor, xudo xohlasa. Ходовой lari, motorlari вообще zo'r, o'chirmaydi. Telefon nomeri ikkitasi ham o'taveradi. Ha, ikkitasi ham o'taveradi. Xudo xohlasa. Yana mashina bormi? Yo'q, bo'ldi. Bo'ldi aka. Alloh bozoringizni bersin, yaxshilik ko'rishaylik, Habib aka. Salomat bo'ling. Rosa ko'p mashinalar. Yo, sekin o'tibdi. Assalomu alaykum. Siz tushaverasizmi? Assalomu alaykum. Ha, tushaveramiz. Tinchmisiz aka? Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshimisiz? Alhamdulillah. Rahmat aka. Qaysi mashina sizniki? Qayerdan boshlanadi? O'sha Gentradan boshlan, birinchida turgan. Ha. Ashlinsimi? Ha, ashlisi. Xo'p, aytaylik, ma'lumot qanaqa ekan? 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Orqa bagajida kraskasi bor. 95 ming пробег, gaz, чехол, hamma narsasi bor. Narxi 9800 dollar. O'tib beradigan joyi Yana bor. kelishtirib beramiz, ha, o'tib beramiz, xudo xohlasa. Qolgan joylarda kraskasi yo'q. 9800. Yana kelishtirib beramiz. Bag'da Cobaltchi. Men Cobaltda o'tganlarda aytib beraman ma'lumotini. 61 ming 2023-yil. 61 ming пробег. 61 ming ekanmi? 61 ming 9. Ha, 61 ming пробег, kraskasi top-toza. Propan поколение gazi bor buni. Propan поколение. Ha, propan поколение gazi bor. Narxi 11,5 ming dollar. Yana kelishtirib beramiz. 11,5 ming o'tib beradigan joyimiz bor. O'tib beradigan joyi bor. Kraskasi 100% toza buni ham. 2020-yil mexanika. 2020 mexanika. Mexanika, metan gaz, чехол lari bor. 165 ming пробег. 165 ming yurgan. 165 ming yurgan. Kraskasi buni ham 100% toza. Xohlagan joyga bizdagi mashinani проверка qildirib olishaveradi. Ishonchli. Ishonchli. O'zingiz tekshirib olgan ekansiz, uverib olganmiz. Biz встречный. Narxi 9800 dollar. Yana o'tib beramiz, kelishtirib. 9800 ga ham o'tib beradigan joyi bor. 9800 ga. Yondagi ham sizga? Ha. 2019 GSV. GSV 2019, ha. 125 ming пробег. Buni ham kraskasi top-toza, gazlari bor, поколение, чехол lari, to'rtta yangi balon qo'yilgan unga. Buning narxi 9300 dollar o'tib beraman. 9300 ga o'tib berasiz. Ha, o'tib beraman. Bular dokument qanaqa bo'ladi aka? Hammasiniki оформить bo'ladi. Генеральный ham beradi egasini, biz bir martalik генеральный ga javob beramiz xolosda. Ha, bir martalik javob berasiz. Оформить qilganlari yaxshi. Telefon nomeri necha aka? Telefon nomeri 93lik. 93lik. 912 21 29. 912 21 29. Xudo xohlasa aloqa chiqsa, o'tib bergan joylari bor. Kelishtirib beramiz yana. Xudo xohlasa. Mana shu xolosmi yo tugadimi? Yo'q, mana shu 5 tasi bor xolos. 5 ta, xudo xohlasa. Aka, Alloh bozoringizni bersin, yaxshilik ko'rishaylik aka. Salomat bo'ling. Xo'p akam, rahmat. Rahmat aka. Musa Avto aka. Endi yana brat tanish bilan kelganmiz. O, qip-qizil chiqqan ekan Gentra. Xudo xohlasa. Yo'q. Qo'rg'onniki aka. Ha, qiziqarli, mana qizilligi kamyobda. Yo'q, okadan aka. 7800. Assalomu alaykum. Aka, siz yaxshimi, tinchmisiz? Rahmat. Ma'lumotni aytib olasizmi akam? Ma'lumoti 2015. Ha. Kraskasi kapotini ustida. Aha. Hop, Amerikan koptralari bor. 400 ming пробег, holati yaxshi mashinalar. 400 ming пробег. Ha. Qanaqa yo'qligingiz? Gaz dedingiz, a? Metan. Propan, benzin. Ha, propan benzin. Ha. Narxi necha pul deysiz? Narxi bo'ladigan narxini aytaymi? Ha. Qo'lga tegadigan ayting. 7200 ga bo'lsa beramiz. 7200 ga bo'lsa berib yuborasiz, xudo xohlasa. 5-4 oyga nasiyaga ham kelishaveramiz, yarmi puli boriga. 50% puli bor odamga 5-6 oy gaplashsa bo'ladi. Gaplashsa bo'ladi. Dokument qanaqa bo'ladi? Dokumentda generalniy ham bo'laveradi, оформить ham bo'laveradi. Dokumentda muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Notariusda pul sanashaveradi, naqd bo'lsa. Naqd bo'lsa, savdo bo'lsa kelishamiz. Ha, yo'lini qilasizlar. O'zingiz gaplashing. Bag'dagi mashinalarimiz. Qaysi bu? Bu 18. 2018. Hop. 114 ming yurgan. Aha. Hop. 20% kraskasi bor. 20% kraskasi bor. Holati yaxshi, metan. Akkurat minilgan ekan, ha, chiroyli holatlari ham bergan. Buni narxi necha pul deysiz? Buni narxi bo'ladigani $8500. $8500. Bunisi ham nesa savdoga kelishaveramiz. Bu ham bo'ladi. Bo'laveradi. Yana qaysi bor aka? Bu 17. Mana 2017. Yoqilg'isi gaz, metan, benzin. Kraskasi? Kraskasi shopir tomon orqa krilo, orqa bagaj, shopir tomon oldi kriloda petno. Ha, oldida petno, orqasi bagaj va kraska bor. Bagaj bilan kriloda kraska almashmagan detalda. Ha, detal almashmagan. O'ziniki. Ikkita detalda ekanda edi. Ha, avtomobilda ikkita detalda kraskasi bor. Bu yurgani 222 ming bo'lsa kerak. 222 ming yurgan. Yurgani 222 ming. Buni narxi necha bo'lib beradi? Narxi bu ham 8,5. 8500. Oxiri. Xolisi. Yondagisichi? Unisi 2015 Euro avtomat. 2015 Euro avtomat. Aha. Polni shumka, polni chexol, bitta klient tomon orqa kriloda kraskasi bor. Bu ham petno. Petno yo'q, sal kattaroq petno. Udari yo'q, detallar almashmagan. Holati yaxshi. Yoqilg'isi? Metan. Metan bu. Uni necha pul qilib berasiz aka? Uni aka 8000 qilib beraman. Uni 8000? Uni 8000 qilib beraman. Holat yaxshi ekan lekin. Balonlari yangi. Gerb lavoy, shumka, poli chexol, pult, hamma narsasi bor, tayyor. Tayyor. Bu Cobalt'imiz bor. 2014. 2014. Bitta oldi kriloda, orqa bagajda kraskasi bor xolos. 3-pozitsiya. 3-pozitsiya. Cobalt'da 7800. Ozgina o'tib beramiz. Yo'qlig'i qanaqa edingiz buni? Bu ham metan. Bu ham metan. Ha. Uni probegi ko'proq. Probegiga nisbatan holati yaxshi lekin. Mashina yaxshi. Danniga yurgan ekan-da. Ha, 500 km yurgan. 500 km. 500 km yurgan. Holati yaxshi. Necha pul dedingiz buni aka? Buni 7400 ga beramiz. 7400 ga oxir qilib beramiz. Oxir qilib beramiz. Xolasi. Yana qaysi mashina bor? Endi bor mashinalarimiz ag'da bor, 21 bor, 22 Gentralar bor. Holatiga qarab hammasi puliga yarasha bor. Mashinalar bor ekanda haligi. Telefon qilishaveradi, kelishaveramiz. Telefon nomeringiz nechi? 99 405 71 00. 99 405 71 00. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozorni bersin, yaxshilik ko'rishaylik aka. Yaxshi, yaxshi. Akamizda mashinalar obzori serob ekan. Aloqaga chiqsani, pulingga qarab mashina qilib beraveradi. YouTube, Instagram, Telegram aka. Musa Avto. Hop. Bu Tikoga qiziqarlichi. Assalomu alaykum. Aka, uzr, bezovta qildim, issiqda ekansiz. Sizdan ekanmi? Bizdan aka. Ma'lumotlarni ayta olasizmi aka? Ma'lumot 99 aka. 99. Kraskasi tomdan past. Kraskasi tomdan past-da. Holati yaxshi ekan-a? Holati yaxshi, benzin. Benzin. 2200 deyapsiz, kam bor. 2200 o'tib bergan joyi bor. Telefon nomeri necha aka? 95lik. 95lik. 403 333. Yo'q. 403 deymiz. 333 333 33 33 70 745. 90-chilik? 95lik. 95lik 333 333. Aha. 403. Ha, 403. Ha. 755. Ha, 403 755 bo'lsa 333 37 53. Aka, salomat bo'ling. Yaxshilik ko'rishaylik aka. Alloh o'zingizni bersin. Xo'p. Musa Avto, assalomu alaykum. Aka, siz yaxshimisiz? Sizdan ekanmi? Ha, bizdan. Ma'lumot qanaqa aka? 2020-yil kraskasi toza, 92 ming yurgan. Mexanika ikkinchi pozitsiya. Mexanika ikkinchi pozitsiya. Narxi 10 mingdan o'tib beramiz ozgina. Yoqilg'i qanaqa edi? Yoqilg'i metan, benzin. Yana qaysi mashina bor? Haqida Cobalt bor, mana Nexia 3 bor. Har xil qilib, mana Nexia 3 ham oling. Ha, Cobalt. Bu yonidagi Cobalt 2015. Aha. 244 ming yurgan. Gazi bor. Buni ham balon, chexol hamma narsasi bor, tayyor. Minishga tayyor, gerblar bo'lgan, qo'yib qo'yilgan. Gerblar bo'lib qo'yib qo'yilgan. 8 mingdan ozgina tushib beramiz buni ham. 8 mingdan o'tib berasiz. O'tib beramiz. Xudo xohlasa. Mana Nexia 3. Bu ham sizdanmi? Ha, 20 Nexia 3. Kelib ko'rsin. Chexol boshqacha ekanmi yo? Yo'q, salapan. Salapanmi? Родной chexolida. Ha. Bir ma'lumot qanaqa ekan? Ikkinchi pozitsiya, kraskalari top-toza. 148 ming yurgan. Cobalt diska balon, yumshoq balonlari bor, pult multlari bor. 4-chi pokoleniya metan gazi bor. 4-chi pokoleniya metan. Ha, metan. Bu narxi necha pul deysiz? Pulini buni 8 mingdan ozgina o'tib beramiz. 8 ming o'tib berasiz. Ha, ozgina o'tib beramiz. Telefon nomerini chek. 94lik 94lik 305 305 45 42 45 42. Okey, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozingni bersin. Yaxshilik ko'rishaylik, xo'p. Qaysi aka? Assalomu alaykum. Aka, siz yaxshimisiz, tinchmisiz? Rahmat. Qanday chiqamiz? Musa Avto YouTube, Instagram, Telegram hammasidan chiqasiz, xudo xohlasa. 2016 Nergis. Nergis ag'dagi? Ha. Ikkita ag'dagi. 2016 228 ming yurgan. Bitta orqa eshigida kraskasi bor. Shopper orqasidan, klient taraf orqasidan. Klient orqasidan. Ha. 7,5 ming narx aytamiz. Qo'lga tegadan necha pul qilib berasiz aka? Kelishamiz, telefon qilish. O'tib beraman, javobi bor. Kami bor. Yo'ndagichi ma'lumot Nergis. 19. 131 ming yurgan, toza pashta, ozgina petnosi bor, kichkina. Qayerda? Orqa eshigida sigaret qutichalik bor xolos. Ha, orqa eshigida sigaret qutichasida joyida petno bor. Shumkalar bo'lgan, to'rtta bolani yangi. Yoqilg'isi? Yoqilg'isi gaz, benzin. Puli 10300 dan tushib beramiz. 10300 ga o'tib berasiz, xudo xohlasa. Aloqa chiqsa, telefon nomeri necha aka? 91lik 91lik 347 0055. 347 0055. Okey, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozingni bersin, salomat bo'ling. Okalar, like bilan podдержка qilib turasizlar. Shundoq sovuqda bir bilan uch ham muzlab qoladi. Assalomu alaykum. Okachimiz, yaxshimisiz? Ma'lumotlarni ayta olasizmi aka? 2012 300 ming yurgan, Lacetti Gentra qilingan. Lacetti Gentra qilingan. Aha. Taka bo'lsin, Swissim degan ekanda. 8 motor. 1.8 motor. 10 ming ham bor deyapmiz. Qo'lga tegadigan necha pul akam yaqinroq qiladi. Beraveramiz o'tib. Chiroyli qilib beramiz. Xudo xohlasa Musa avtodan kelishadi, aloqa chiqishadi. Bo'ldi, o'tib beramiz. Mexanik avtomat. Mexanika ikkinchi pozitsiya. Motorlargacha yog' yemadi, chiroyli mashina. Telefon nomeri necha aka? 94. 94lik 754. Aha. 14 14. 14 14. Xudo xohlasa aloqa chiqadi aka. Bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Xo'p aka. Lacetti Gentra qilingan akalar mana. Xo'p. Sizdan ekanmi aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, uzr. Assalomu alaykum. Suhbat yana bo'ldi, ming bor uzr akachimiz. Sizdan ekan bular? Ma'lumot ayta olasizmi? Ayting ma'lumot. Ma'lumotini qanaqa aytayin? 2019 ketdimi zapis? Ketdi aka. Klientga aytganda aytaylik. Narxini ozroq qilib berasiz lekin. Aha. 183 ming yurgan. Krilo kapotda yengil kraskasi bor, ramalarga tegmagan. DTP bo'lganmi? Yo 102. 3 litr, ha, 3 litrga yengil teggan. Aha. Paketli gazlari bor. Aha. O'shda zo'r, motor korobkalari yaxshi. Texnik ishi yo'q. Yurib turganmi o'shda? Ha, yurib turgan. Buni narxini necha pul bilasiz? O'tib beramiz. 7400 ga o'tib berasiz. O'tib beramiz. Yana qaysi mashina bu? Mana bu bor, 2012-yil. Aha, 2012. 231 ming yurgan. 10-15% 102 kraskasi bor buni. Pechat hamma yo'q. Lacetti. Benzin gazda yuradi. Benzin gaz. Poli, chexol hamma narsasi tayyor. Motori nechilik buniki? 1.8 motor. Motorlari ham yaxshi. Ideal. Holat ajoyib bo'lgan. Tayyor. Buni narxini necha pulga berasiz? Buni 6300 o'tib beramiz. 6300 o'tib berasiz. Namangan shahar o'ziga bo'lsa, yarim yotisini bersa, variantga ham kelishadi. Variantga qilib berasiz. Dokumentlar qanaqa bo'ladi? Uzilishguncha bitta prostoy доверенность yo generalniy. Yo'q, naqdga kelishsa, gen ham berasiz. Gen оформлен qiziq yo'q. Kelsa ham gen оформить bo'laveradi. Telefon nomeri necha aka? 93 673 66 66. 93 673 66 66. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling aka. Havo aka. Assalomu alaykum. Madaniyat yaxshimi akachimiz? Assalomu alaykum. Akachimiz madaniyat deyishmasa, Xudoga shukr, rahmat aka. Sizdan ekanmi aka bu? Bizdan aka. Ma'lumotlar qanaqa ekan? 2013-yil, kraskalari toza, tonirovka ruxsatlari bor, to'rtta yumshoq balon, любой dokument bo'ladi. 35 ming kilometr yurgan. O? Bunaqasi 35 ming. Juda kam bo'lsa kerak. Ko'tarib o'p bo'lgan ekanda, buni minmasdan. 35 ming kilometr yurgan, kraskalar toza. Yoqilg'isi qanaqa? 3-paysi avtomat benzinda. 3-paysi avtomat benzinda. Odam o'ziga moslab nimadir qo'yib olaveradi. Nimadir qo'yib olaveradi. Narxi necha pul deysiz aka? Narxini 14 600 ozgina o'tib beramiz. O'tib beradigan joyi bor. Bor. O'tib beramiz, kelishamiz. Kelishadigan joyi bor. Kelishadigan joyi bor. Tonirovka ruxsatlari bor. Ayol to'rtta yumshoq balon. Kraskalar toza. Telefon nomeri necha aka? 94lik 153 65 62. 94lik 153 65 62. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Aloqa qilishaveradi, telefon qilishaveradi. Alloh bozoringizni bersin aka. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Xo'p aka, xo'p. Assalomu alaykum. Aka, siz yaxshimisiz? Sizdan ekanmi? Ha, bizdan. Manda emaslar. Ma'lumotni ayta olasizmi aka? Hop, ma'lumot aka 2025-yil 9000 kilometr yurgan. Kraskalari toza. Kraskasi toza. Ha. Narxi necha pul deysiz? Narx aka 8000 barakasiga o'tib beriladi. 8000 ga o'tib berasiz. Metan hamma narsalari tayyorda mashina. Ha, qo'p bo'lgan. Ha, tayyor sanoq holatda. Dokumentlar qanaqa bo'ladi? Dokumentlari hop, любой dokument bo'ladi aka. Dokumentlar hamma narsasi bo'ladi. Muammosi yo'q dokumentda. Yo'q, muammosi yo'q dokument. 8000 dollar. Yana qaysi mashina bor aka? Bizda labolarimiz bor. 2016-yil ishlab chiqarilgan. Mana labo? Ha. Ma'lumot qanaqa ekan? Bular aka kraskasi bilmaymiz, to'g'risi 6,5 ming kam bor. Kraskasi aniq ma'lumotga ega emas, kraskasi. Ma'lumotga ega emasmiz. Yurgani qancha ekan? Yurgani aka. Qanaqa, bilmayman. Yurgani? Yurgani 95 ming. 95 ming yurgan. Konditsioner ishlar ekan? Hamma narsa ishlar aka. Ular ishlaydi, uni muammosi yo'q. Yana qaysi bor? Xo'p, bu tomonda Navesta mashinalarimiz bor aka. Qaysilar? Salon holati. Xo'p, qaysi aka? Krilar bor aka. Xo'p. 25 salon holati. 25 salon yurmagan. 24 25. 24 25. Salon holatidagilar bular. Bu necha pul deysiz buni aka? Buni barakasiga o'tib beriladi, kelishgan holatda. Kechaga necha pul narxi? Narxi 7,5 ming ekan. 7500 dollarga o'tib beriladi. 7500 dollarga o'tib. Hech narsa qo'ymagan salon holatda bu. Ha, salon holat. Malla tayyor holatdagilar. 25. Bu necha yili? 25 tayyor holatdagilar. Hamma narsalari bor. Ha, bu minsa bo'ldi, chayon eski kalpalagacha qo'yib qo'yilgan. Tayyor. Namanganda trendga chayon kalpa. Ha. Namangandagi eng trend. Bu necha pul deysiz narxi? 8100 kam bor. 8100 o'tib beriladi. Barakasiga o'tib beriladi. 0,7,5 ming bo'lgan ekan-da o'zi salonda. Yo'q, 7,5 ming emas. 8000. 79 mashinalar beriladi. Ha. A degan sizniki? Ha, ular ham bizdan aka. Nima aytaylik aka? Ular ham o'sha 25 0. Bu 25 hech narsa qilinmagan salon ekanda bu. Oxiri bo'lishi 8000 bilan aka. Bularni bo'lishi 8000. Salon holatdagi. Assalomu alaykum. Mazam yaxshi bo'kachim. Tinchmisiz? Xudoga rahmat aka. 25 190 kilometr yurgan, 8000 so'tibdi, 79 dan olaveramiz. Ha, o'zing olaverasiz. Ha, olaveramiz. Bo'lsa naqd puliga. Halol o'chiq o'ydim. Ha, o'chiq 100 dollar pul qoladi. 8000 so'tibdi, 79 dan olaveramiz. Mana yo'lda ham siznikimi? Yo'q, bluz bizniki emas, bag'dagilar bizniki. Bu salon holatda. Yangilar bo'lsa shuni olasiz. Ha, olaveraman 79 dan qancha bo'lsa, pul naqd. Pul naqd, muammosi yo'q. 8000 so'tibdi. Telefon nomerlaring necha aka? 90lik 90lik 97 yaqin. 597 68 58. 90lik, ha, ayting, yana nomeringizni? 93lik 355 88 33. 88 33. Telefon qilishaveradi. Yo'q, telefon qilishsa aloqa chiqsa. Ha, 24 7 ish vaqtimiz. Chegaralanmagan. Yo'q. Bo'ldi, aka, aloqa chiqadi xudo xolasa. Yangi nol, tayyor hammasidan bor. Namazi har turidan bor. Labolar ham bor. Yangi labolar. Qani labo? Labo bag'da edi. Laboni bitta ko'raylik, laboni bitta ko'raylik, laboni. Labo saraga obunachilarimiz ham borda, xudo xolasa. Mana Labo'lim 25. 300 kilometr yurgan, salon holatda. Hech narsasi yo'q. Salondan chiqqan mashina. Ashuna chiqqan, shuni 300 yurib 300 kilometr yurgan. 8200 barakasiga o'tib beramiz. Yo, beradiganimizni ayting. Beradiganimizni ayting. 8000 ga beramiz. 8000 ga beriladi. Ana obunachilar. 125 30 ming yurgan tayyor. 30 ming yurgan tayyori bu. Metan gaz, tumka, poli, chexol hamma narsasi bor. 77 kami bor. Barakasiga o'tib beramiz. 77 kami bor. Ha. Muammosi yo'q. O'sha holat sostoyaniyasi juda ajoyib ekan. 30 ming yurgan xolos 2025 da chiqqan, tayyorlab qo'yilgan. Tayyor holatda. Rasad qilishmaydi, o'lishadi, minishadi. Pul topishaveradi bunga. Chiqqan odam pul topadi-da. Soqqani qilaverishadi. Qish kunida ishtirab berishmaydi. Ha. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. O'sha nomerlar ikkitasiga aloqa chiqsa, xudo xohlasa. 7 ish vaqtimiz. Aka, Alloh bozoringizni bersin, yaxshilik ko'rishamiz. Xo'p, bo'pti aka. Salomat bo'ling. Xo'p. Ana mashinalarni legendalari. G'alati rang. Ha. O'zi nima edi? Labo. Ko'rib sezdik o'tma. Kim ekanini bila. Mana sizdan ekanmi aka? Ha, bizdan aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, siz madaniyat nechun? Ma'lumotlarni aytib olasizmi aka? Xo'p, bunisi 24-21 ming yurgan. Poli chexollari bor. 7000 ga beramiz. Poli chexol bor, 7000 ga beriladi. Diskalarni qo'yib qo'yiladi. Diskalari bor. Metani yo'q lekin. Benzinda yuradilarmi? Xo'p. Endi o'zi gaz ham yo'q-ku. Gaz ham yo'q, lekin yurishlari ham yaxshi. Bunisi 24. Aha. 19 ming yurgan. Poli chexol, metan gazlari bor, tayyor. Kraskasi? Kraskasi top-toza, uchtasini ham. Uchtasini ham kraskasi toza. Necha pul dedingiz buni narxini aka? Buni 7000 ga beramiz. 7000 ga qilib beriladi. Yondagisichi? Bunisi 22, 33 ming yurgan. Poli chexol, shumka, hamma narsasi bor, tayyor. Tayyor holatda. Buni 6400 ga beramiz. 6400 qo'lga tegadigan. Bu labo ham. Yondagi labo hammi? Labo ham kerak bizga. Mana labo qanaqa ekan ma'lumotlar? Laboyimiz 25, 19 ming yurgan, propan gazi bor. Bu ham generalni ham chiqadi. Kraskalar top-toza. Buni 7900 ga beramiz. 7900 ga. Qancha yurgandingiz? 19 ming yurgan. 19 ming holat yangi. Bu labo ham bizda. Qaysi labo? Bu. Bunisi 24, 21 ming yurgan. Buni 7300 ga beramiz. 7300 ga. Xudo xohlasa hammasi barakasiga o'tib bergan joylari bor. Yo'q, o'zi bo'ladigan narx. Bo'ladigan aytsin. Endi barakasiga mana. O'zim sunnatiga. Ha, sunnatiga o'tib beramiz, lekin unaqa katta imkon qadar yaqin qilib aytdingiz. Ha, yaqin qilib haligi bozorga chiqa olmagan, bugun qorda, sovuqda chiqa olmaganlarga real yengil qilib bozorda bitib turgan narxi. Telefon nomerlaringiz necha aka? 91 361 90 90. Aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa Alloh bozoringizni bersin. Salomat bo'ling aka. Xo'p, yaxshilik ko'rishaylik. Xo'p, bugun mana Damazlar avjida. Mana tentovkalar bu. Kimdan ekan akadan so'raylikchi. Assalomu alaykum. Sizdan ekanmi aka? Ma'lumotlarni ayta olasizmi? Siznikimi aka? Mashina olay, mashina. Assalomu alaykum akajon. Ma'lumot sizdan ekan? Ma'lumotlarni ayta olasizmi? Ma'lumotlarini 20-yil, 2020, 83 ming yurgan ekan. 6200 so'rayapmiz. 6200 deysizlar. Necha pul qilib berasiz aka? Yaqinroq qilib, yaqinroq aytaylik. 6000 dan pastga tushib bitadi? Ha, 6000 dan pastga tushadi. Xudo xohlasa bo'ldi, aloqa chiqishadi, xudo xohlasa. Telefon nomeri necha ekan? 90 596 0107. 90 596 0107. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozoringizni bersin, salomat bo'ling aka. Xo'p. Xo'p. Tentovkalar bu so'raganlarga. Tentovkalar bu ham bor. O mana changallarni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlardan ekan aka mashinalar? Egalar kim ekan mana? Ichida o'tirib turishgan. Sizdan ekanmi aka? Assalomu alaykum. Issiqdan bezovta qildim, ming bor okachim, yaxshi deymiz. Yoshlar, rahmat okachim sizlar. Sizlardan ekanmi aka bular? Ma'lumotlarni ayta olasizmi? Aytamiz. Ayting. Hop, 2025-yil bez probeg. 330 da changan star plus bo'ladi bular. Hop, benzin harakatlanadi, 1.6 motor, sep motor. Monitor, zadniy kamera, paktronik hammasi bor, full garantiyada. Konditsioner, ABS hammasi bor. Konditsioner ham bor. Ha, konditsioner hammasi bor. Lyuks ekan-da? Ha, lyuks aka. Lyuks pul topar. Lyuks. Bu narx nechi pul deysiz aka? Bu 15,5 mingdan kelishtiramiz. 15,5 ming o'tib berasiz. O'tib beramiz. Qaysili bor yana sizda? Mashinamiz sizdan chiqilgan? Bu ha, bizda. U yakka balon ekan-a bu? Qo'sh balonligi qanaqa ekan ma'lumoti? Qo'sh balonligi 1.8 motorli bo'ladi, sep motor. Bunda ham xo'p, ramasi 53 rami, benzinda harakatlanadi, metan propan birga bir tushadi. Xo'p, orqa borti 380 ga 1.80. 380 ga 1.80. Solgan bitta xona. Ha, shunaqa. Xo'p, bunda ABS, konditsioner, roller elektronika hammasi bor aka, full variantida. Narxi 18,5 ming kelishtiramiz buni ham. 18,500 ga o'tib bergan joyi bor. Sizda bundan ko'p shekilli? Ha, bizniki salon. Har bitta stildan bor ekanda. Changa hamma modeldan bor. Bular shularning dubl kabinasi ham bor. Ha, buni dubl kabinasi ham bor, aloqa chiqsa. Telefon nomeri necha ekan? 94lik. 94lik. 508 508 54 54. 54 54. Xudo xohlasa aloqaga chiqsa, bundan ham o'tib berasiz, ha? Ha, yengilroq qilamiz. Aka, Alloh bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Xo'p, bo'pti aka, xo'p. 80 ming yurgan. Xo'p. Butun kelgan, hech qayt kesilmagan, tushundingmi? Bo'ldi. Zavodskoy propan. Zavod propan buniki. Ha. Telefon raqam 91 360 20 45. 360 20 45. Mana balonni ham original qo'yib qo'ygan ekan. Original. Ketishga balon deydi. Ketishga balon. Mana yondagi 22, buni ham ko'rsat, xolodilnik mana. Xolodilnik buzilma kelgan 1.90lik. 22 6 ming yurgan. Svejiy, kamroq to'pish. 3 zavodskoy propan, 3 zavodskoy propan. Kartoshka balonlar. Karinolar ham o'zida ekan. O'ziniki, koronalar hammasi. Korona, ha. Rodnoy, kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q. Ha. Kia. Kia. Telefon nomeri 91 360 20 45 bunga ham. Ash ikkita sizdanmi? Ha, ularga ham bor 2010. 2010. Uni ham ma'lumotlarni aytib bering aka. Bilaman, 2010 bu. 2010 zavodskoy propan, motor 21-yil yangi mashina motori. Butun. Narxiga 17,5 ming. Narxi 17,500. Telefon nomer 91 360 20 45. Aloqa chiqishadi. Aloqa chiqarsa, mana shuni o'zi zavod qilib beraman hozir. Kel, motorga kel. Motor ovozini bitta. Ada. Mana motor ishlaydi. Soatdagi ishlaydi. 21-yil yangi mashina motorini qo'yilgan. Zavodskoy propan. Bo'ldi aka. Hozir aloqa chiqishadi. Musa Avto YouTube, Telegram, Instagram hammasida bor aka. Salomat bo'ling. Sizdan ekanmi aka bular? Sizdan ekanmi aka? Assalomu alaykum. Akajimiz, ma'lumotlarni ayta olasizmi? Ha? Yelinchi, yil 13. Hop. Propan motor. Aha. Pulini o'sha 14 ming deyapmiz. Pulini 14 ming deysiz. Bu Kia Hyundai ekan. Hyundai Porter. Hyundai Porter. Bu propanda yuradimi? Ha, propan motor. Propanda yuradi. Konditsioner ishlaydimi? Ha. Xolodilnik ishlaydi. Narxi necha pul dedingiz? 14. O'tib bergan joyi bormi? Bor. Telefon nomeri necha? 94lik. 94lik. 702 702 2001. Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Uni ma'lumotini ayta olasizmi aka? 2019-yil 149 ming yurgan. Plus orqa eshiklarda pardoz qilingan kraskalar qismi, zadnoz korobka, gaz benzin. Gaz benzin. 6200 o'tib beramiz. 6200 ga o'tib berasiz. Yana qaysi bor? Mana shu ikkitasi bor. Mana shu qanaqa ekan? Bunisi 18. Mana shu to'rtta krылосida patagida pardoz kraskasi bor. Ha. Salon holatlari yaxshi. Salon holatlari yaxshi, 212 ming yurgan. 212 ming yurgan. Buni necha pul qilib berasiz? 6000 o'tib beramiz, 3000 pul genga ham chiqaveradi. Ha, 3000 puli borga ham berasiz. Muammosi yo'q pulda. Bo'ldi. Telefon nomeri necha aka? 93 211 93 211 00 10. 00 10. Aka, xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. Salomat bo'ling. Xo'p, aka. Xo'p. Такой оранжевый salon. Okaning deb turchi. Assalomu alaykum. Aka, bezovta qildi, issiq o'tirgan ekansizlar. Ma'lumot ayta olasizmi? 2006 Damas nabo qilingan. Pulini 4300 kam bor. 4300 kam bor, o'tib berasiz. Bor, o'tib beramiz. Salonni ham. Motorlari zo'r aka. Motorlar holati zadnimiz. Motor korobka zadimiz zo'r. To'rtta balon yumshoq yaxshi. Dokumentlar bor, tayyor. Telefon nomeri-chi? 93 490 20 30. 490 20 30. Salonning holatini ham ko'ring aka. Oranjevый. 59 ni salonni qilib qo'yibsiz aka. 4300 ga o'tib berasiz. Ha, o'tib beramiz, olib kelishtirib beramiz. Xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Aka, Alloh bozorini bersin, salomat bo'ling. Xo'p, bo'pti aka, maxir ko'rishadi. Xo'p. Assalomu alaykum. Aka, ismingiz nima yaxshi? Sizdan ekanmi aka? Ma'lumotlar qanaqa aka? 2023. Zavodskiy kuzov qo'yilgan, koreyskiy mashinalar yig'ilgan. Koreyskiy mashina yig'ilgan. Родной kuzov, injektor motor. Injektor motormi? So'raganda. Tayyor minishga, poli, chexol, shumka, pumka hammasi bor. Mashinadan gen ham chiqadi. Gen ham chiqadi, muammosi yo'q, dokumentda muammosi yo'q. Narxini necha bildingiz aka? Qo'lga tegadigan. Narxini qo'lga tegadiganda 4600. 4600 qilib berasiz. Telefon nomeri necha aka? 93 491 50 77. 93 491 50 77. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozorini bersin aka, salomat bo'ling. Obunachilar. Tayyorlar bo'lar. Narxi arzon ham, qimmat ham bor. Assalomu alaykum. Aka, sizdan ekanmi? Ha, bizdan 2006-yil. Aytaylik. 2006-yil motor korobka zo'r, benzin gazga yuradi, generalniy bo'ladi. Shu ma'lumotlar aka, o'zimiz yasayamiz, o'zimiz ustamiz, yasab berish xizmati ham bor. Yasab berish xizmati ham bor. Bu o'zi labo-ya bu? Damas labo aka. Damas labo qilingan. Ha. Chang kalpani bu Damasni kalpaga qo'yib ketdi-da. Ha, bitta bola yangi aka. Hamma usulini qilingan. Faqat minish kerak. Narxi necha bo'ladi? Qo'lga tegadigan qilib, o'zingiz usta ekansiz. 4000 qilib beramiz aka narx. 4000 dedilar, naqdga qilib berasiz. Dokumenti bor, agar Damas bo'lsa, barter ham qiladi. Ha, Damas biz barter qilib, ag'ini olaverasiz qolgan joyda. Dokumenti generalniy bo'ladi, bortga ruxsati bor. Bortga ruxsati bor. Telefon nomeri necha aka? 94 507 60 75. 94 507 60 75. Bo'ldi aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozorini bersin aka. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Uzr aka, issiqdan bezovta qildim. Aka, yaxshimisiz? Buni ma'lumotini aytib olasizmi? O'zi 88 yili. 88. Puli 1300. 1300. Motorlari? Motorlari yaxshi, korobkalari yaxshi, hadovoylari yaxshi. Dokument qanaqa? Gazi qanaqa bu? Gaz temir, benzinga ham yuradi. Shu ma'lumot. Oxirini narxini necha bildingiz? Narxini kelishamiz aka. Necha pul dedingiz? 1300. 1300 o'tib bergan joyi bor. Telefon nomeri necha aka? 93 93 616 51 51. 51 51. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqsa salomat bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum. Aka, tuzimiz yaxshimi? Sizdan ekanmi bu? Bizdan aka. Bir qiziqarli. Shu narx-navosi qanaqa bo'ldi tegi buni? 16 million ozgina kam bor. Qancha? 16 million. 16 million. O'tib bergan joyi bor. Yil nechi buni? 81-yil. Umuman rasxat yo'q, yurish turish yaxshi. Bularni motorini so'raladi, zat nimasinimi? Ha? Ha, zat nimasi yo'q, zo'r aka. Ishi yo'q. Yo'q, ishi yo'q xullas. Yo qanaqasi? Gazmi, propanmi? Gaz. Metan gaz. Metan gaz, temir 80 talik. Ha. 16 million deysizlar. Necha pul qilishdi bozor? O'zi kirdi. O'zi kirdi. So'ymadim motorlar ham. Yo'q. Bo'ldi aka, telefon nomeri necha ekan? 93 427 25 55. 427 25 55. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Salomat bo'ling. Xo'p aka, ha. Aka, gulshitlarni ancha qizdirib oldilar aka. Assalomu alaykum. Ovozga qiziqib keldi. Aka, tuzimiz yaxshimisiz? Ma'lumotni ayta olasizmi? 95-yil. Ha. Shu, yana nimasini aytaman? 95 motori. 06 motor, 06 korobka. Yo'q, ishi yo'q, motor yaxshi, yo'q yemadi. Motor zo'r, o'zim qossobman aka. Motor zo'rini qo'yib qo'yganman. Ha. Muammosi yo'q. Dokumentlari zo'r. Dokument joyida 95-yil. Narxi nechi pul deysiz? Yaqin qilib ayting aka. Narxini 1800 ga berib yuboramiz. 1800 o'tib bergan joyi bor. Ozmoz sizni deb kelsa o'tib beramiz. Telefon nomerini necha ekan aka? 77 Hop. 777 28 37. Ana mashina qimmat aka nomer ham. Okey. Salomat bo'ling, Alloh bozorga bersin. Xo'p, aka, salomat. Li 9 salon bunga o'p bo'lgan shekilli aka. Shunaqa. Bu ma'lumotlar qanaqa ekan aka yili? Mashinani yili 85-yil. Benzin holatida, ikkinchi qo'l, dadam minganlar. Ikkinchi qo'l. Ikkinchi qo'l, ha. O'zim Rossiyada ishlayman. Mashinani ichiga nima 12,5 million pul ketgan. O'zimni mehrimni berganman. Mashinani sotaman-u, mehrimni olib qolaman. Hamma narsasini beraman shunday. O'zim Rossiyaga qaytib ketaman. Sotishga ana bo'ldi hozir. Narxi nechi pul deysiz aka? Narxi 2300 kami bor. 2300 kami bor. Kami bor. Benzinda yuradi. Benzinda yuradi, gaz o'rnamagan hali. Polni shumka bo'lgan. Oldi eshik stiklopodъемник, lasteti tormoz bo'lgan. Tormoz to'rtala bilan ishlaydi. To'rtta bilan tormoz o'sha. To'rtala bilan ishlaydi. Ishonchli ekanda. Bagajlarni ham. Dokumentlarda muammosi yo'q. Generalni afford bo'laveradi. Hamma narsa bo'ladi. Telefon nomeri necha ekan aka? 91 177 87 00. 91 177 87 00. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozoringizni bersin. Mashinaga havas qildim, zo'r ekan aka. Salomat bo'ling. Aka, Musa Avto. Aha, Musa Avto Telegram, Instagram, YouTube'da bor. Ha, aka. Mana kimniki ekan? Bu yerdan paqillatadi aka. Assalomu alaykum. Aka, siz ovozga chiqib o'zi keldi aka, siz. Bu ma'lumotlar qanaqa ekan? 87-yil. Aha. Mashina radno. Radno, kraska radno. Kraskasi radno. Mashina benzinda, gazga ruxsatnomasi bor. Gazga ruxsati bor, benzinda yurgan. Ha, hozir ham benzinda. Ha. Necha pul deysiz aka? 3000 kam bor edi. 3000? Bu motori qanaqa ekan? 1.8 Priora. O. O'sindi ekanda. Necha pul dedingiz narxini? 3000 kam bor. 3000 kam bor. Telefon nomeri necha? 91 755 51 52. 91 755 51 52. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqsa salomat bo'ling. Xo'p aka. O'shanga piyo paqillashgan ekan aka. Piyora. Kelin chaqirish. Sizlar ekanmi aka? Assalomu alaykum. Aka, siz yaxshi? Ma'lumotlar qanaqa ekan aka? 89-yil. Ha. Kim ekan bor debdi. Zadimiz korobkalar yaxshi, olti motor. Kraska ponni bo'lganmi? Ha, usti bo'lgan. Ichilarga o'tmagan. Holati yaxshi, minishga tayyor qilib qo'yilgan. Dokumentda muammosi yo'q. Yo'q. Motorlari ham? Motorlari ham rasxoti yo'q. Zo'r aka. Narxi necha pul dedingiz? 2000 kam bor. 2000 dollar o'tib bergan joyi bor. Telefon nomeringiz necha? 93. Hop. 193 07 73. 07 73. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozoringizni bersin. Salomat bo'ling aka. Hop. Mashina holati chiroyli qarab qo'yilgan ekan. Yo'q. Hamma mashina bo'ladi aka. Assalomu alaykum. Qaysi? Bo'ldi. Egasi o'sha odamsiz o'zingiz ham? Yo'q, yo'q. Qaysini? Tushiramiz, buni qaytaman akasi. Musa Avto, Instagram, Telegram, YouTube. Musa Avto. Instagramga chiqadimi aka? Qo'yamiz aka. Mashina olib ketadi, mashina. O'lar 1 minut. Assalomu alaykum. Aka, siz yaxshimisiz, tinchmisiz? Yaxshi, rahmat. Buni ma'lumotlar qanaqa ekan aka? Bu metan propan benzinga yuradi. Metan propanmi? Ha, metan propan. 86talik. Holati ideal. Urilmagan, surilmagan. Yil necha dedingiz? 86. 86-yil. Aha, dokumentlar qanaqa bo'ladi? Dokumentlarni generalni beradi. General beriladi. Beriladi. Narxi necha pul? Qo'lga tegadigan yaqin qilib ayting aka. 1600. 1600. Telefon nomeri necha? 94 855 23 23. 94 853 23 23. 855. 855 23 23. Aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Salomat bo'ling. Xo'p aka. Ha. O'z davrining legendasi bor ekan ana endi. Magazinga yengil g'amlagan oshga. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sizdan ekanmi? Ha, bizdan aka. Ma'lumotlar qanaqa ekan? Ma'lumot aka 2008-yil kraska toza, bagajda endi ozgina bor. To'pchalik joyi bor. Davrin legendasi bo'lgan, a? Legendasi, ha, davr legendasi bo'lgan. 5000 deyapmiz, kami bor, xudo xohlasa. 5000 dollar. 5000 dollar, ha. Kami bor. Kami bor, ha. To'lig'i beramiz. Telefon nomeri necha aka? Telefon nomerimiz 90 543 85 05. Telefon nomerlarimiz. Salon holatlari ham Salon holatlari ham a'lo darajada zo'r. Saqlangan Bir qo'l mashina minilgan, ekanda. Dadam mingan. Ha. Xudo xohlasa sotyapmiz. Ha. Xudo xohlasa zo'r mashina. Telefon nomeri aytib bering aka. Telefon nomeri 90 543 85 05. 85 05 aka. 85 05. Alloh bojang bersin, salomat bo'ling. Xo'p aka, xo'p. Assalomu alaykum, akajim, yaxshimisiz? Qanaqa aka, aka ma'lumotlari? 2015 aka yili. Yurgani 117 ming. Krilo eshikda, stoykada kraskasi bor. Qolgan joyi toza, to'yli chexol hammasi bo'lgan. Yoqilg'isi. Gaz benzin yuradi. Gaz benzin yuraveradi. Chang para qo'yib, tayyor qilib qo'yilgan mashina. Tayyor, minishga tayyor. Hech qanaqa rasxod yo'q. Narxini necha pul desa, qo'lga tegadigan yaqin qilib aytib bering aka. So'rab turibmiz. 4000 berib yuborasiz. Telefon nomeri necha? 93lik. 93lik. 0008. 200 0008. Bo'ldi aka, xudo xohlasa aloqa chiqishadi. Alloh bozorni bersin, salomat bo'ling aka. Xo'p. 4000 dollarga Damas'ning yaxshisi bor. Assalomu alaykum. Bir minut vaqtingizni olamiz aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mashinangiz 2022 ekan, probelari 116 ming yurgan. Kraskasi toza, yoqilg'isi benzin, gaz. Benzin, gaz. Dokument qanaqa bo'ladi? Bo'ladi, liboy bo'ladi. Liboy bo'laveradi. Narxi necha bo'ladi aka? 6,5 so'rayapmiz. Yaqin qilib ayting aka. 6000 ga berilmadi, qo'shganga beriladi. 6000 ga berilmadi, qo'shganga beriladi. Telefon nomeri necha aka? 90 hop 50 50 726 726 29 27 29 27 aka. Alloh bozoringizni bersin. Yaxshilik ko'rishaylik. Xudo xohlasa sotilib ketadi.